assalomu alaykum dunyo uz kanaliga xush kelibsizlar bugun men kanalim orqali sabzavotlardan emas mevalardan iftorlik dasturxon uchun mazali bo'lgan salat tayyorlamoqchiman Menda 2 dona olma ta uchta 2 ta banan va bolajonlarni yogurti malinali yogurt ozgina uzum va malinadan foydalandim uylaenda qanaqa mevadan bo'lsa foydalansanglar ham bo'laveradi juda ham mazali bo'ladi mana birinchi olmamizni to'rtburchak shaklda o'rtacha shaklda to'g'rab olamiz mana to'g'ralgan olmamizni idishimizga solib endi uni orqasidan kivimizni uch dona kivini uni ham to'rtburcha shaklda o'rtacha kattalikda de to'g'rab olasizlar mana kivimizni ham to'g'rab oldim uni ham olmamizni ustiga solamiz endi ikki dona bananimizni ham o'rtacha shaklda to'rtburchak qilib to'g'rab uni ham mevalarni ustiga solamiz idishimizga mana uni ham soldim endi uzumimizni uzumni cho'pchalaridan ajratib agar uzumlik kattaroq shaklda ya'ni kattaroq uzum bo'lsa donalari uchga bo'lasizlar agar o'rtacha bo'lsa ikkiga bo'lasizlar mana videoda ko'rib turganlaringdaqangi qilib uzumimizni ham maydalab oldim mana endi uni ham mevalar ustiga solamiz endi oldindan yuvib yuvib olib qo'ygan malinamizni suvini quyib tashlab mana mevalar usti uni ham soldim endi bu salatimizni ustidan suyuq mevali yogurtimizni quyib mana endi ozgina ozgina aralashtirasizlar mevalar ezilib ketmaslik kerak mana juda ham judayam ham eng juda ham yoqadigan salat bo'ladi mevali salat kattalarga ham yoqadi mana mevali salatimiz ham tayyor bo'ldi Juda ham mazasi juda ham zo'r bo'ladi tayyorlab ko'ringlar e'tiboringlar uchun katta rahmat